Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Braderler, sizlerle bir halvayı dertleştirmeye maksat ki mağsudu dedim. Bir padişah bu genelde. O padişah hasis. Adamlarda bir yordam vermeydigan. Şunaqa bir baxil padişah bu genelde. O padişah günlerden bir günü mazasi kaçıbdı. Salomatçiligi yo'qolib, odamlarga suyanib qopti. Vazirlari, yonidagi kanizaklariga suyanib qopti. Shuning ichida bari tabiblar kelib, davo topolmay ancha qiynalishibdi. Podshoh aytibdiki, shu meni dardimga davo bo'ladigan bironta tabibni topib kelinglar. İlimi güçlüyorum, bilimi özüge yaraşa, beni derdimge daha otopsun dedi. Şunaka tabipte izlep, vazirleri şahar aylanıptı, kışlağlar gibi varıptı. Kışlağlar gibi varıp bittesi aylanıp yürse, şunaka hangi bir çıralı, kilişken bir çıralı tabipte körüp koptu, ücreti koptu. O tabipte, tosup, şunaka brother, bizi podshohimizning mazasi yo'q. Borib bir og'iz shu ozgina vaqtingizni ajratib, podshohimizning bir salomatchiligini ko'rib, bir nima qilish kerakligini aytib bersangiz yaxshi bo'lardi. Desa tabib rozi bo'pti. Rozi bo'lgan tabib borib podshohning ahvolini ko'ribdi. Ahvolini ko'rib podshohga aytibdi: "Ey podshohim, ahvolingiz anchagina og'ir ekan. Sizi dardizga davo bo'ladigan bitta narsa bor faqat. Ha, ayting nima meni dardimga davo bo'la oladi?" desa, "Sizga shunaqa bir yosh kelishgan, aqlli, dini diyonatda sobit qadam bo'lgan, shu islom dinini shu yaxshi bilimni o'zlashtirgan bir yosh yigitni, chiroyli kelishgan yigitni qonini ichishingizga to'g'ri keladi" dedi. Desa, "Ham menga bu narsa muammo emas-ku" debdi-da vazirlarga buyruq beribdi. Tabibda aytgan yigitni keltiringlar huzur. Vazirlar chiqib ketibdi. Vazirlar chiqib ketib 3-4 ta bolani olib kelishibdi. Olib kelib tabibga aytibdi: "Bularning ichidan qaysi birini endi tanlaymiz?" desa, "Shohim" debdi, "mana shu yigitni qonini ichishingizga to'g'ri keladi" desa, podshohamdo qarab o'ylanib qoldi. Çünkü o bola hakikaten ham akıllı, kuşlu bo'lgan. Ve tabibga savol beribdi. Tabib debdi, "Bu bolani hozir qonini ichsam, men o'ltirishimga to'g'ri keladi. Qonini ichsam, dinimizga to'g'ri keladimi? Musulmonchilikka to'g'ri keladimi o'zi?" desa, tabib: "Podshohim, sizi salomatchiligingiz uchun albatta to'g'ri keladi. Bitta shohini salomatchiligi uchun bir shu qonni ichishlik yarashadi bo'ladi" debdi-da, "Bo'lmasam" debdi, "ota-onasini huzuriga keltiringlar." Ota-onasini huzuriga keltirishibdi. Xazinabonga aytibdi-da, "Siz" debdi, "shu ota-onasini oldiga bir xumdan ikki xum tilla qo'yasiz." Bir xumdan ikki xum tillani qo'yishibdi. Ota-onasiga aytibdi: Sizlarga rahmat, shunchalik chiroyli, aqlli farzandni yetishtirganingizlarga. Meni ahvolim og'ir. Tabib shunaqa maslahat beryaptiki, sizni farzandingizni qonini ichishimga to'g'ri kelyapti" debdi-da, dovdirab qolgan ota-ona nima deyishini bilmabdi. "Albatta, albatta shohim, siz nima desangiz shu 10 ta bo'lsa ham sizga tortiq" deb tushunmay qolgan ota-ona rozi bo'pti. Keyin ota-onasini uyiga obortiribdi. Uyiga obortirib qo'yib, jallodni chaqirtiribdi. Jallodni chaqirtirib, holatda nima qarasa bolaga qarasa bola osmonga qarab beg'ubor kulib turganmish. Keyin podshoh hayron bo'lib, "Nimaga kulyapti bu?" hayron bo'lib boladan so'rabdi: "Ey bolakay, nimaga sen yig'lab yorvorib, podshohim kechiring deb yig'lab mendan bir qoni qoshimni
bir qoshiq qonimdan keching deb yig'lab yorvorishdi. Undaga nimaga sen kulasan osmonga qarab desa, bola shunday debdi. Podshohim debdi. Insonning boshiga bir kulfat tushsa, kimga boradi? Birinchi dardini kimga aytadi? Ota-onasiga aytadi. Meni ota-onam hozir sizga sotib ketishdi. Yana kimga aytadi dardini? Albatta podshohiga aytadi. Podshohimga meni qonim kerak. Yana kimga aytadi dardini? Debdi-da indamay qopdi. Podshoh o'ylanib, chuqur qayg'uga tushibdi. Shuning ichida bolakay aytibdiki, podshohim debdi. Men Allohga qarab yorvorib so'rayotgan edim. Ey Allohim, yolg'izli yori o'zimdan degansan, o'zing yorlik qilgin menga deb osmonga qarab Allohdan so'rayotgan joyimida desa, podshohimday qarab kechdim men bu bolani qonini ichishdan kechdim. Shu kasal bilan o'lsam bo'lib ketay. Nima bo'lsam bo'ldim. O'sha ikki qum tilladan ham kechdim, shu bolani qonidan ham kechdim. Bor ketaver deb qo'yib yuboribdi bolani. Shuning ichida qandaydir kasalidan xolis bo'lishni boshlabdi. O'sha og'riq yo'qolib, qandaydir yengillashni boshlabdi. Shuning ichida podshoh tabibga aytibdiki, tabib debdi, sen nima qilding? Men bu bolani qo'yib yubordim, qonini ichmadim, baribir qandaydir shu og'riqdan, shu kasaldan forig' bo'layotganga o'xshayapman, qandaydir yengillayapman men desa, ey podshohim, sizni bari illatingiz shu edi. Faqat olishni bilardingiz, berishni bilmardingiz. Mana sadaqa qilib, bolani bir qoshiq qonidan kechdingiz. Sizga Allohga rahmi keldi. Xursand bo'lib, sizga shifo berdi degan ekan. Azizlar, biz ham shu topayotgan daromadimizdan ozginada foizini, ozginada bir qismini shu ota-onasi yo'q, boquvchisidan ayrilib qolgan do'stlarimiz ko'p. Ozgina bo'lsa-da shu yordam qilsak yaxshi bo'lardi. Chunki bizga ham ustozimiz Oybek aka Qosimov tanjonlari sog' bo'lsin. Hamisha bizga aytadi. Har doim topgan pulingdan, shu topgan mablag'ingdan qandaydir foizini ajrat. Sadaqa qilishdi, ihson qilishdi qo'yma, hech qachon qo'yma deydi. Azizlar, albatta shu videodan ozgina sizlarga bir foydasi tekkan bo'lsa, qandaydir bir yaxshi tomonga o'zgartirishni iloji bo'lsa, kimgadir yordami tegsa shu videoda, men juda ham xursand bo'lardim. Inshaalloh hammamizni ehson beruvchi, ehson qiluvchi bandalar qatorida qilsin. Salomat bo'linglar. Rahmat.